bo'ling va javobni aralash kasr sifatida yozing uch taqsim besh bo'lingan bir taqsim ikki ko'rib turganingizdek bugungi videoyimizda biz kasrlarni bo'lishga oid qiziqarli misolni yechishga harakat qilamiz demak boshladik unda bizning kasrlarimiz uch taqsim besh bo'lingan bir taqsim ikkiga teng ekan demak yozib oldik va bizga matematikadan ma'lumki uch taqsim besh bo'lingan bir taqsim ikki uch taqsim besh ko'paytirilgan ikki taqsim birga teng bo'ladi ya'ni ikkidan birning Uh, teskari bo'lgan kasriga ko'paytirganimizga teng ya'ni nima ah, demoqchiman bu yerda agar tushunmagan bo'lsangiz uch taqsim beshni yozib olamiz ya'ni mana bu uch taqsim beshning o'zini yozib oldik va bu yerda mana bu bo'lish amalining o'rniga biz ko'paytirish amalidan foydalanamiz va ko'paytirish amalini yozgan holatda mana shu kasrimizni ya'ni ikkidan bir kasrimizni teskarisiga o'giramiz ya'ni teskarisi degani ikki taqsim birni uh, biz bu yerda ya'ni ikkidan birni ikki taqsim bir ko'rinishiga o'tkazamiz va mana shunday holatda mana shu ikki misollarimiz ifodalarimiz bir biriga teng demoqchiman beshdan uch bo'lingan ikkidan bir bizda beshdan uch ko'paytirilgan birdan ikkiga teng bo'ladi ana endi bu yerda biz kasrning suratini suratiga mahrajini mahrajiga ko'paytiradigan bo'lsak natija hosil bo'ladi uchni ikkiga ko'paytirsak oltiga teng beshni birga ko'paytirsak beshga teng va bizdagi eng so'nggi natija 6 ga teng bo'ldi ana endi bu natijani biz aralash kasr ko'rinishida ifodalashimiz kerak chunki bizdan javobni aralash kasr ko'rinishida yozing deb so'ralyapti shuning uchun biz bu yerda 5 ni 6 ga e bo'lish orqali butun qismini butun qismiga va qolgan qismini suratiga ya'ni kasrimizning suratiga yozgan holatda ifodalaymiz demak bu yerda biz 5 ni 6 ga bo'lishimiz kerak ekan 5 bo'lingan 6 va 6 bo'lingan 5 ekan 5 bo'lingan olti emas men biroz adashdim olti bo'lingan besh o'ylaymanki sizlar adashmadingiz va bu yerda oltining ichida beshdan nechta bor oltining ichida beshdan bitta bor va beshni birga ko'paytiradigan bo'lsak beshga teng oltidan beshni ayirsak birga ya'ni bir qoldiqqa teng bo'ladi mana bu qoldiq bizdagi mana bu esa butun qism demak bizdagi butun qism birga teng ekan kasarning mahrajiga beshni yozamiz va suratiga qoldiqdagi birni yozamiz bir butun beshdan bir aralash kasra hosil bo'ldi mana shu javob bizdan so'ralayotgan aralash kasr ko'rinishidagi javob demak biz misolni bo'ldik deyishingiz mumkin lekin aslida o'ylaymanki sizlarga bu jarayon o'zi qanday bo'ldi ya'ni nega biz mana shu bo'lish amalini ko'paytirish amaliga o'zgartirganimizda mana shunday natijaga erishdik degan savol bo'lishi mumkin kelinglar sizlarga yana bir sodda misol orqali mana shu bo'lish jarayonini yanada tushuntirishga harakat qilaman albatta bu bo'lish jarayoni kasrlarga oid bo'ladi aytaylik menda 4 to'rtta koptokcha bor mana ko'rib turganingizdek 4 to'rtta koptok va mana shu 4 to'rtta koptokning uh, ya'ni yozib olamiz 4 to'rtta koptokning ga bo'laman ya'ni 4 uh, to'rtta koptokni men 2 ikkiga bo'ladigan bo'lsam teng 2 ikkiga bo'ladigan bo'lsam qancha hosil bo'ladi aytaylik bu yerda mana bu birinchi guruh ikkinchi guruh ya'ni ikkita guruhga ajratib olamiz ya'ni ikkita teng bo'lgan guruh hosil bo'ladi demak 4 ni 2 ga bo'lsak bizda 2 ga teng ekan ana endi biroz boshqacharoq misol bilan sizlarga ya'ni savol bermoqchiman menda yana to'rtta koptok bor aytaylik va bu yerda men bu safar to'rtni ikkiga emas ya'ni ya'nik ikkitaga teng bo'lgan guruhga emas yarimtadan guruhga bo'lib chiqmoqchiman ya'ni bu nima degani yarim degani bizda bir taqsim ikkiga teng va mana shu har bir bizdagi obyektni deymizmi yoki to'pni deymizmi olma deymizmi umuman olganda farqi yo'q mana shu olma yoki to'pni teng bo'lgan yarimtadan guruhlarga ajratishimiz kerak ekan ya'ni bu yerda mana bu bir to'pni ikkiga bo'lamiz navbatdagi to'pni ham ikkiga bo'lamiz navbatdagi to'pni ham ikkiga bo'lamiz va eng so'nggi to'pni ham ikkiga bo'lamiz ana o'shanda bizda yarimtadan nechta guruh hosil bo'ladi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. umumiy 8 ta guruh hosil bo'ldi ya'ni bu yerda biz nimani aniqladik biz bu yerda to'rtni birinchi misolimizda ikkiga bo'ldik ya'ni ikkita teng bo'lgan guruhga ajratdik lekin keyingi misolimizda biz to'rtni yarimtadan guruhlarga ajratdik ya'ni bizdagi misolimizdagi to'pni yoki obyektni yarimtadan teng bo'lgan guruhlarga bo'lib tashladik va bizda sakkiz natijasi hosil bo'ldi va bu yerda biz to'rtni ikkiga ko'paytirsak ham sakkizga teng ya'ni mana shu ikki aslida ikkidan birning teskarisiga teng ya'ni ikkidan birni agar teskari ko'rinishga o'tkazadigan bo'lsak to'rt ko'paytirilgan ikki natijasi hosil bo'ladi ya'ni bizdagi har bir mana shu to'plar ikkiga ya'ni teng bo'lgan ikki qismga ajralganini ifodalaydi to'rtni ikkiga ko'paytirsak bizda sakkizga teng ekanligini mana bu yerda yozdik va bu bizni mana shu kasrlarga bo'lishga oid misolimizni biroz tushuntirish uchun qo'shimcha misol edi o'ylaymanki tushundingiz